Hurmatli kuzatuvchilar, bu safar aliment to'lovchilarga nisbatan davlat ijrochisi tomonidan taqiq, chet elga chiqishga taqiq qanday qo'yilishini va bu taqiqni qanday yechish mumkinligi yo'llari haqida suhbatlashamiz. E'tibor bering, davlat ijrochisi tomonidan sud hujjati asosida aliment undirish haqidagi ijro ishi qo'zg'atilgandan so'ng jismoniy shaxsga, ya'ni aliment to'lovchiga bu haqda ma'lumot yuboriladi. Uning telefon raqamiga SMS kod orqali yuboriladi yoki bo'lmasa uyiga, ya'ni xabarnoma yuboriladi. Bunday holatlarda aliment to'lovchi, ya'ni qarzdor alimentni o'z vaqtida to'lab boradigan bo'lsa, unda davlat ijrochisida bu aliment to'lovchiga nisbatan chet elga chiqishga taqiq qo'yish uchun hech qanday asoslar mavjud bo'lmaydi. Endi davlat ijrochisi bunday holatlarda ham, ya'ni aliment to'lovchi o'z vaqtida alimentlarni to'lab kelayotgan holatda ham chet elga chiqishga taqiq qo'yadigan bo'lsa, buni sud tomonidan nizolash mumkin. Bu qanday amalga oshiriladi? O'ziga nisbatan taqiq qo'yilganligidan xabardor bo'lgan aliment to'lovchi davlat ijrochisiga ariza bilan murojaat qiladi va arizasida aynan shu qo'yilgan taqiqni yechishni talab qiladi. Davlat ijrochisi uning arizasini o'rganib chiqib va bu arizaga javoban taqiqni yechmaydigan bo'lsa, unda javob xati olinadi va javob xati olingan kundan boshlab 10 kun muddatning ichida sudga davlat ijrochisining xatti-harakatini yoki bo'lmasa davlat ijrochisining chet elga chiqishga taqiq qo'yish haqidagi qarorini haqiqiy emas deb topishga sudga shikoyat bilan murojaat qilinadi. Sud tomonidan arizachining arizasi yoki shikoyati o'rganib chiqiladi va arizadagi talablar va asoslar to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, unda sud davlat ijrochisining xatti-harakatini yoki uning qarorini haqiqiy emas deb topish haqida qaror qabul qiladi. Hurmatli kuzatuvchilar, mani kuzatib boring, obuna bo'linglar va men sizlarga albatta manfaatli bo'ladigan ma'lumotlarni yetkazib boraman.